Assalomu alaykum, hurmatli bizlarni kuzatuvchilar. Mana keyingi Karakalpakli mijozimizni ikkita darvoza yasab chiqarib beryapmiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Roliklarni ham qo'ydik. Shunday alyumin penali xilidan. Kim biza bilan hamkorlik etajak bo'lsa, bemalol yuqoridagi telefonga murojaat qilaversin. Undan tashqari kim shunday darvozalarni, rostavniy, секционный darvozalarni tuzatishni o'rganaman desa, bemalol bizlarga murojaat qilsin, o'rgatamiz, xudo xohlasa. Kelinglar, murojaat etinglar, o'rganinglar. Undan tashqari bizada tovar sotish xizmatlarimiz ham mavjud. Rostavniy nov zapchaslari kerak bo'lsa, bizlarga murojaat qilinglar. Hamyonbop nalarda baholarda yetkazib beramiz. Undan tashqari секционный darvozalar ham hozir скидка vaqtidan foydalanib qolinglar. Rahmat e'tiborlaringiz uchun.